Mana shu unda mana o'zimiz chorvamizga beramiz. Mana здесь yo'q deganingizda mana yeb ham beraman. Chiroyli un mana solaman mana shu yerda, mana ishlab chiqarishimiz mana shu aka. Mana chorvamiz, o'zimiz chorvamiz bor. Aka. Mana shuni mana olib kirib, o'sha o'zimizni mollarga beramiz aka mana. Shu bilan mollar mana aka mana. Mana yo'q. Mana aka mana shu bizni donlar bo'ladi. Mollarimiz mana ko'rib olasiz aka. Mana shu mollarga beramiz mana. Chorva mollarimiz mana. O'zimiz to'kamiz mana shu narsani. Mana yeb ham mollar ham yeyapti mana. Biz qum po'ma yo'q. Aka. Bir paxir shu yetdi mana yeyishlari mana aka. Chiroyli mana. Mana yeyapti mana oshalab oshalab. Mana faqirni ham yelagisi keladi bular.